Buyursin. Hozir olyapman, ketyapman. Lekin shokolad bo'lgan, qarang, otash o'zida ushlangdi, brat. Tarozga qo'ying. Bismillah. Silamang, silasa irg'iyadi. 3 kilo 800 ekan. Jonivorni yumurtalashini qarang, to'nni tozaligini. Yonadi-yu, yonadi. Qovoqlarni ushlangdi bir aka, qovoqlarni ko'raylik. Qovoqdan cho'g'larni. Oyog'i taqira yo nimami? Nima deysiz? Qovoqlarni qarang. Ko'rsam ne davonli ekan mana. Mana birinchi jo'jamiz aka ukalar. 3 kilo 800 chiqdilar mana. Onalari Qo'qonzod. Otalarini urug'i ham o'sha Qo'qondan, o'zimizni bolalardan olganmiz. Yaxshi bu tilakdan.